Qo'yni birinchi boshlayotganda doktor bilan maslahat qilsin. Doktor bilan maslahat qilib ish boshlasin. Men qo'zi olib kelaman, masalan, hozirgi kunda qo'zi olib kelaman, menga bir qator лечение yozib bering yo bo'lmasa o'zingiz kelib qilib bering deb turib, bir qator tozalov kursini olib borsin. Olib bormasa, to'g'risi, bo'lmaydi. Bir qator tozalab olsin. Mana qo'zilar kelyapti, jicha qora degan kasal bilan keladida ko'pi. Nima uchun? Kun jicha isib ketganda qo'y yerda nafas olib ketadi. E'tibor bersangiz, dalalarda, changda yerga kallasini egib, u yerdan chiqayotgan infeksiya, etdagi nimalar burundan o'tib, shilliq pardalaridan shamollatib, уже yara bo'lib, keyin o'pkaga o'tishni boshlanadi. Har bitta kasalni uchta etapi bor: burun sohasi, kekirdek, keyin o'pkaga o'tib ketib qoladi. O'sha holatlarda olib davolab olish kerak. Burun sohasida, masalan, shamollab burni oqayotgan bo'lsa, yodli suvlarni qilib, burunlarini haligi lorga ham borsangiz yuvadiku, shunaqa qilib o'zingiz qo'yni, chorvani yuvib tozalab olsangiz bo'ladi infeksiyalarni. Eng zo'ri, eng hamma ishda antibiotik.